Hurmatli kuzatuvchilar, bugun biz sizlarga ayol УЗИ so'raydigan ba'zi bemorlarimiz bor, ko'rsatamiz, ketdik. Xo'p, Zilola Sayfullayevna 11 yillik ish tajribasi, oliy toifali УЗИ vrachimiz borlar. Bemalol murojaat qilib kelishingiz mumkin. Именно ayol vrach so'raydigan bemorlarimiz uchun. Ichki a'zolarimiz, jigar, o't qopi, oshqozonchamiz joyida. Уже ancha katta bo'lib qoldik, ichaklarimiz yetilishni boshladi, o'pkalarimiz ham tayyorgarlik ko'ryapti. Bo'yimiz yaxshi. Nimasiga, tana tuzilishiga mos bo'ylar. Mana qarang, 74, bo'ylar uzun.